Men tirik insonni mo'jiza orqali arvohga aylandim. Demak, orangizda bir necha daqiqaga o'lishga jasorat yetadigan birorta qo'rqmas inson bormi? Ha. Liza, arvohga aylanishga tayyormisiz? Siz meni arvohga aylantira olmaysiz. Balki. Ha, lekin jodugarga aylantirishga urinib ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, Liza, jodugar bo'lish qalay ekan? Ajoyib his. Bu menga juda yoqyapti. Endi esa yana insonga aylanishni xohlaysizmi? Yo'q. Odamlarni yomon ko'raman. Lekin siz bir narsada adashdingiz. Nimada? Meni oyoqlarim sira teskari emas.